Зачем я купил этот полис, если моя машина не платит, а платит другому? Я вам еще раз объясняю. Это обязательный вид страхования, и каждый владелец транспортного средства обязан иметь этот полис. So'rasam maylimi? Ana bu Asago sug'urtasini olish nega majburiy qilingan? И тебе объяснять, что ли, теперь? To'g'risini aytsam, men uni shunchaki gay xodimlari jarima yozmasligi uchun deb o'ylardim. Obbo, Bekzod, lучше o'zing tushuntir bunga. Ha, kecha bu yo'lga o'zim o'rgataman senga. Bu Denis Valyeriyevich. O'zi jahldor ko'rinsa ham juda samimiy inson. Sayohat desa, tomdan tashlashga ham rozi. Tasavvur qil. Sen mashinada ketyapsan. Bexosdan boshqa mashinaga urilib ketdi. Keyin nima bo'ladi? Tabiiyki o'sha mashina egasi senga janjal qiladi. Sen ko'zing ko'rmay, qaqqa qarab yurib kelyapsan-da. Bundoq qaramaysanmi? Katta yo'l bo'lsa bu. Mashinamga yetkazilgan zararni to'lab berdi talab qiladi. Yo'q, qildirib berasan, yo'q pulini berasan. To'sh mashinadan nima do'dirab o'tirasan, qilgan ishingni qilib qo'yib. Sanda bo'lsa pul yo'q. Ozroq bor edi yonimda. 40 million puling bormi? Uncha pul yo'q lekin, o'zim oddiy stajyor bo'lsam. Ko'rdingmi? Boshqalarda ham xuddi shunaqa muammo bo'lishi mumkin. Kimdir ishsiz, kimdir uyida kasal bo'lishi mumkin, kimdir qarzi bo'lishi mumkin. Xullas, hammada har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Unda zarar ko'rgan shofyor pulsiz qolaveradimi? Nolamaydi. Ana endi yetib kelding. Shu jabrlangan shofyor pulsiz qolmasligi uchun bu sug'urta turi majburiy qilingan. Sen yetkazgan zararda 40 milliongacha bo'lgan qismini sana sug'urta kompaniyang u odamga to'lab beradi. Oho, buncha zo'r bu sug'urta. Reis aka, DTP bo'yicha zaifga tushibdi. Ha, ko'rdingmi? Yana 40 million ketdi.